Assalomu alaykum Richras YouTube Telegram guruhi a'zolari. Xudo xolasa bugun sizlar bilan navbatdagi strategiyamizni ko'rib chiqamiz. Strategiyamizning nomi Trendline Intersection 9 yoki bo'lmasam soddagina qilib TL9 deb atasanglar bo'ladi. Xo'p. Strategiya nimadan iborat? Strategiya biz uchun nimaga yordam beradi? Qanaqa ishlaydi? Nima uchun, nima sababli bu strategiyani ishlatamiz? Shu haqida ozgina gaplashamiz. Bozorda umumiy har doim mavjud bo'lgan maksimum va minimumlar orqali bizni sizlarga o'tgan darslarda koordinata to'g'rilab, Google Trend liniyasi orqali har xil o'sha bozorga qaysi tomonga yo'nalish olishi to'g'risidagi ma'lumotlar berilgan bo'lsa, bugun xudo xolasa yana ham soddaroq. Ko'pchilikni talabidan kelib chiqib, umuman hech qanaqa Google Trend yo bo'lmasam koordinata to'g'rilanmaysizlar, kichik bir formula asosida bozordagi narx bilan vaqt kesishmalariga trend liniya tortish orqali bozordagi trendga qo'shilish yo bo'lmasam razvorotlarni ushashimiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan shu strategiyani qisqacha ko'rib chiqamiz, qanaqa ishlashini. Xo'p, bu strategiyani ishlatishimiz uchun umumiy bizga kerak bo'ladi maksimumdan minimumgacha bo'lgan bozorda punkti bari kerak bo'ladi bizga. Demak, 194 punkt maksimumdan minimumgacha bozor harakatlangan. Endi aynan mana shu harakatlangan barlar soni kerak bo'ladi. Shu punkt nechta barda harakatlangani ko'rishingiz mumkin. 54 ta bar, ya'ni 1 soatlik time frame da. Bu strategiyani men sizlarga maslahat beraman, faqat 1 soatlik time frame da ishlatishni. Xo'p, nima uchun? Ideallik yo'qolmasligi uchun eng ideal time frame. Boshqa time frame'larda ham ishlatsa bo'ladi. Qolgan time frame'lar uchun отдельный formula ishlatishimizga to'g'ri keladi. Men sizlarga faqat H1 da iloji boricha mukammalroq sekretlarni to'liqroq ochishga harakat qilaman. Endi har bitta sekretini ko'rsatib bera olmayman. Sizlarga foydali bo'ladi, manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, demak 1194 punkt bozor harakatlangan 54 soatda. Xo'p, endi nima qilamiz? Keyingi qiladigan ishimiz o'sha trend yo'nalishdagi minimum narxni, ya'ni 4405 narxdan bozor razvorat oladigan bo'lsa, aynan mana shu narx orqali biza korobka tortib olishimiz kerak bo'ladi, gorizontal va vertikal liniyalarni joylashtirishimiz uchun. Xo'p. Bu uchun nima qilamiz? Formula birinchi asosi nimadan iborat? Har doim punktni bo'lishimiz kerak bo'ladi barlar soniga. H1 dagi barlar soniga. Ravno 22.2. Buni yozib qo'yaman, чтобы tushunarli bo'lishi uchun sizlarga. Tak, 1195 bo'lishimiz kerak bo'ladi 54 ga. Shunda bizga chiqdi 22. Demak, bu birinchi ishimiz. Aynan birinchi qiladigan ishimiz mana shundan iborat. Endi nechi son chiqishidan qat'iy nazar biza uni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Bitta virgul oldinga surishimiz kerak bo'ladi. Shunda bizga bu bo'ladi 2.2. Xo'p, endi navbatdagi qiladigan ishimiz 2.2 ni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Demak, narximizga 4405. Buni ildizdan chiqazamiz. 66 qo'shamiz 68.5. Xo'p, buni ham yozaman tushunarliroq bo'lishi uchun. 2.2 qo'shishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, ildiz 4405. Shunda bizga chiqdi 68. Shunaqa. Demak, 68.5. Buni kvadrati bizga kesishmadagi narximizni topib beradi. Xo'p, demak, buni kvadratga oshirganimizda ko'rasizlar 4701.8 chiqdi. Demak, bu narx 4701.8 narximizda chiqdi. Xo'p, bu ikkinchi qiladigan ishimiz bo'ladi. 2.2 ni 4405 ga ildizdan chiqazib qo'shib yuboramiz, 68.5 chiqadi. Buni shunday kvadratga oshirib yuborsak 4701 chiqadi. Demak, aynan mana shu 4701 ga biza liniya qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. 4701. Bu 8 mayli. Xo'p, qo'ydik.
ko'rayotgan bo'lsanglar, aynan o'sha nuqtada har doim trend yo'nalishi davom etishini eng katta atkati именно o'sha nuqtada bo'ladi. Bu atkatga ahamiyat bermaymiz. Biz hozir umuman boshqa strategiya, boshqa yo'nalish bo'yicha bozorda razvorotlarni ushlash va trendga qo'shilib olishga harakat qilamiz. Demak, 4701 ga liniyamizni qo'yib oldik. Ikkinchi qiladigan navbatdagi ishimiz, bizaga barlar sonimiz 54 ta edi. Aynan mana shu 54 ta barimizga 2.2 plus 54 ildizdan chiqazib olamiz, 7.3 qo'shamiz, 9.5. Demak, buni ham yozaman, tushunarliroq bo'ladi sizlarga yana ham. 2.2 plus demak, ildiz 54 ta bariga qo'shdik, shunda bizaga chiqdi. Demak, 9.5. Xo'p. Mana shu 9.5 ni biza kvadratga oshirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bitta kvadratni bosib olsak 91/1. Shunda ravno 91/1 da bar. Demak, birinchi biza narx topib oldik. Keyin qilgan ishimiz barni topib olish bo'ladi. Barlar sonini ham topib oldik. Topib olgan barlar sonimizni ham oxirgi minimumdan o'ng tarafga qarab chizishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'sha nuqtaga liniya qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Endi ko'rayotgan bo'lsanglar, bu strategiyani qayta ko'rishinglarni maslahat beraman. Istalgan minimum, istalgan maksimumda xuddi shu ketma-ketlikda foydalanib ishlatasizlar. Bu birinchidan. Ikkinchidan, har doim H1 time frame'da ishlatasizlar. Endi men iloji bo'lsa boshqa time frame'larda ham ishlatishni ko'rsataman, xudo xolasa keyingi mavzularda, bundan ham mukammalroq mavzularni qo'shgan holatda. Hozircha faqat H1 da ishlatasizlar. Demak, narx topib oldik, barlar sonini topib oldik. Bu strategiyada eng muhim narsa bizaga aynan mana shu kesishma nuqtalar. Aynan mana shu kesishma nuqtalar bo'ladi. Xo'p, demak, endi navbatdagi qiladigan ishimiz, yaxshilab ahamiyat beringlar. Mana shu nuqtadagi punktni, ya'ni 296 punktni maksimumdan ham qo'yib olamiz. Xuddi shu ketma-ketlikda liniya tushiramiz. Potom maksimumga ham qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Endi nima ish qilamiz? Xo'p. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu birinchi qismi tugadi strategiyamizni. Endi navbatdagi qismda aynan ko'rsatilgan nuqtalar ketma-ketligiga biz liniya tushirib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Endi juda ham katta ob'yomni hisoblayotganim uchun ko'proq liniya tushirib olishimga to'g'ri keladi. Har bitta razvorotlarda, kichkina razvorotlarda ham xuddi shunaqa ketma-ketlikda foydalansanglar bo'ladi strategiyadan. Demak, shu ketma-ketlikda liniyalar tushirib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Bozor ko'rasizlar, uptrendda harakatlanyapti. Xo'p, birinchi eng asosiy liniyamiz bozordagi global razvorotni atkatini topib beradigan, aynan o'sha nuqtadagi trend liniyaga kesishganda bozorda razvorot yuzaga keltiradigan eng muhim liniyamiz hisoblanadi. Oxirgi minimumdan tortgan korobkamizni birinchi qismidan biz trend liniya chizishimizga to'g'ri keladi. Demak, ko'rayotgan bo'lsanglar, men narxni trend liniyaga kesishtirganimda imенно foydalangan liniyam mana shu nuqta vazifasini bajardi. Xo'p, bu liniyani vazifasi nima? Bu liniyani vazifasi bozorda biriga bir trend liniya vazifasini bajaradi sizlar uchun. Har doim shunga kelganda sizlar buy pozitsiyasi ochishinglar kerak bo'ladi. Yorib o'tganda keyingi nuqtagacha sell pozitsiyasida bo'lishinglar kerak bo'ladi. Xo'p, endi aynan o'sha minimumdan keyingi yo'nalishga, keyingi liniyaga kesishtirib biz liniya chizamiz. Imенно biz yorib o'tgandan keyin mana shu nuqtalarga tekkanda biz sellga kirganimizda keyingi nuqtagacha kelishi 90-95% aniqlikda kelib beradi sizlar uchun. Demak, keyingi yo'nalishda ham xuddi shu ketma-ketlikda liniyalarni kesishmasida biz chizib chiqishimiz kerak bo'ladi trend liniyamizni.
ahamiyat berasizlar har doim. Bir nuqta yorib o'tilgandan keyin eng kamida 90-95% keyingi nuqtagacha yetib bormasdan bozor nazorat qilmaydi. Xo'p, bozorni umumiy yo'nalishini bizga bildiruvchi liniya iminni birinchi ikkala razvorotni kesishmasidan tortilgan liniya vazifasi bajarib beradi bu vazifani bizga. Xo'p, aynan mana shu liniya yorib o'tilganda keyingi bozor razvoroti iminni mana bu oxirgi minimumni yangilanishiga asos bo'lib beradi. Shu narsani ham unutmanglar. Xo'p. Endi aynan o'sha nuqtadan keyingi kesishmaga ham tortib chiqsak bo'ladi. Shu ketma-ketlikda bozor trendga qo'shilib olish uchun eng idealni sizlarga xod beradi bozor. Ko'rayotgan bo'lsanglar, aynan sizlarga ko'rsatgan mana bu nuqtalarimga kesishma yuzaga keltirganda o'sha nuqtaga kelib bozor orqaga atkat beryapti. Iminni mana shu nuqtalarga kesishtirishinglar kerak bo'ladi. Har bitta nuqta muhim ahamiyat kasb qiladi sizlar uchun. Xo'p, demak, yana o'sha nuqtadan keyingisiga chizib olamiz. Xo'p, ko'rayotgan bo'lsanglar, har bittasidan keyingisiga bozor harakatlanib ketyapti. Bunga sabab vazifasida biz faqat birinchi liniya kesishmasini ko'rishimiz mumkin. Bozor birinchisini yorib o'tdimi, qaysi tomonga yo'nalish oladi degan savolga endi maksimumdan birinchi liniyani kesishmasiga liniya tortganimizda, trend liniya tortganimizda, iminni biz globalniy nuqtani, demak, ko'rayotgan bo'lsanglar, men trend liniyani kesishtirgan nuqtam birinchi gorizontal nuqtai vertikal nuqtani kesishtiryapman. Aynan mana shu liniyaga kelgandagina biz bozorda globalniy razvorot ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aynan hozirgi turgan nuqtasidan mana shu nuqtaga yetib kelgandagina bozorda globalniy razvorot kutsanglar bo'ladi. Endi ko'rayotgan bo'lsanglar, aynan mana shu nuqtaga kelmaguncha sizlar har bitta liniyadan retestidan sell pozitsiyasiga kirishinglarga yordam beradi bu liniyalar. Aynan mana shu nuqtaga kelmagungacha sizlarga yordam beradi, faqat sellga qo'shilib olish uchun. Bu ichki keyingi 91 ta bardagi kesishmadagi narxlar. Aynan mana shu nuqtalardan trend liniya tortganinglarda sizlarga yordam beradi sellga qo'shilib olish uchun. Narxni sizlar globalniy razvorotni dalgasrokka kutishinglar uchun aynan mana shu nuqtaga yetib kelgandagina bozor amalga oshiradi, o'sha nuqtadan sizlar razvorotga kirib olishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, endi mana shu nuqtadan sizlar buy pozitsiyaga kirganinglardan keyin agar kechikkan taqdiringlarda ham trendga qo'shilib olish vazifasini bajarib beradi sizlarga aynan ketma-ketlikni keyingi 91 ta bardagi razvorotlarga chizilgan vertikal liniyalarimiz. Demak, keyingisini chizamiz. Hozircha bu liniyalar aktiv hisoblanmaydi. Qachonki narx mana bu nuqtaga yetib kelgandan keyin, birinchi belgilab qo'ygan kesishmadagi liniyamga yetib kelgandan keyin, aynan mana shu nuqtadan razvorot olganda, keyingi narxga qo'shilib olishinglar uchun eng ideal nuqtalar vazifasini bajarib beradi. Har bitta retestdan sizlar keyingi narx yo'nalishiga qo'shilib ketsanglar bo'ladi. Bu degani narx mana shu nuqtaga yetib kelgandan keyin har bitta keyingi yo'nalish uchun atkat vazifasini bajarib beradi bu liniyalar sizlarga. Har bittasi bozorda keyingi razvorot uchun atkat vazifasini bajarib beradi. Hozircha aktual emas. Qachonki aktual bo'ladi, aynan mana shu birinchi liniyaga narx yetib kelganda globalniy razvorot boshlanishini bildiradi. Xo'p, strategiya mana shundan iborat. Formulasi ham jam murakkab emas. Men ancha soddalashtirdim har bitta formulasini. Buni men o'zi Google Trend orqali foydalanaman bu narsadan. Sizlarga bo'lsa yana ham mukammalroq, osonroq bo'lishi uchun koordinatasiz trend liniyani o'zi bilan
tortishni sizlarga ko'rsatib berdim hozir. Bu strategiya bitta tizim sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Har bitta strategiyalarga qo'shib ishlatganinglarda xudo xolasa eng kamida 90-95% aniqlikda sizlarga to'g'ri tomonga yo'nalish olishinglarga yordam beradigan mukammal tizim vazifasini bajaradi deb o'ylayman xudo xolasa. Hammaga manfaatli bo'ladigan umiddaman. Yana ham ko'proq, yana ham idealroq tushuntirib beraman xudo xolasa. Bundan ham aqlliroq strategiyalar hali oldinda. Bu juda ham katta mavzu bo'lgani uchun bugunchalik mana shu qismini o'zini o'rganib, ko'proq bekitib qilib turishinglarni maslahat beraman. Xo'p, TL9 strategiyasini bu kichik bir qismchasi hisoblanadi. Mana shuni o'zi sizlarga juda ham katta mukammallik aniqlik beradi deb o'ylayman. Iloji boricha qo'ldan kelgancha endi barcha sekretlarni deya olmayman. Qo'ldan kelgancha ba'zi bir tushunchalarni berib o'tib ketdim deb o'ylayman. Mukammalroq, idealniroq o'rganaman desanglar, xudo xolasa shogirdlik tizimiga qo'shilsanglar bo'ladi. Telegramdan adminga murojaat qilsanglar, bundan ham aqlliroq, bozordagi har bitta kichik, har bitta katta nazoratlarni 100% aniqlikda ushlashga harakat qilamiz sizlar bilan. Birga ishlasak xudo xolasa. Telegramga podpiska bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa YouTube'da ham ko'proq kommentariyada izohlar qoldirsanglar, xudo xolasa ko'proq kishi ko'radi, ko'proq kishiga manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Like'larni ham ayamasdan, iloji boricha O'zbekistonda ko'proq odamni ongini, salohiyatini imенно trading sohasida rivojlantirishga harakat qilamiz inshaalloh. Chunki ochilmagan sekretlar, ochilmagan mavzular juda ham ko'p. Oddiy ko'rayotgan bo'lsanglar, ozgina trend liniyani o'ziga ozgina, ko'p emas, juda ham kichik nima deydi, lyo'q sekretlarni qo'shganimizda ham qanaqa katta aniqlik beryapti bizga. Qanaqa katta prosent beryapti bizga. Endi o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, mukammal darajada har bitta sekretni to'g'risi ochib bo'lmaydi, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bizlar bilan addushi ishlayman degan shogirdlarimizga har bitta sekretlarni ham ochib qo'yamiz. Hammaga manfaatli bo'ladigan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.